Bugünkü günde akıbetem kerak bo'lsa, oqibat ham yo'qolib ketyapti. Bir odam g'am tashvish bilan turgan bo'lsa, shuni bir og'irini yengil qilish, yo aka-uka bir-birini og'irini yengil qilishlar ham bir-biriga oqibat degan narsa ko'tarilib ketyapti. Bir janozada o'lim haq. Bir janozada bir odam vafot etgan. Imom domla janozaga borgan. Bu hammamizni yaxshi bilaylik-da. Hozir shu jumadan chiqib bir joyga borib, uyiga borasizmi? Qayerga borib bir piyola choy ichib o'tiring. Puf etib jon berib qo'yish hech narsa emas. O'yling, jon berib qo'ysiz, juda ko'pchiligimiz bir-birimizni hali oldi berdilarimiz bor. Qarzimiz bor. Etaga vafot etganimizdan keyin bizning qarzimizga kim turib beradi? Janozaga borsalar shu yerda mayit o'lib yotibdi-yu. Ma'ruza bo'layotgan paytda imom nomlar shu o'lgan odamni 10 ming dollar mendan qarzi bor. Shuni kim beradi? İmam nomlar ma'ruza qilib akukalari bormi? Ha, akukalari bor, oldi safda turishdi. Bu kishining qarzlari bor ekan. Kim kafil bo'ladi? Kim men beraman deb bo'yniga oladi? Desa hech kim aka-ukalardan birortasi sado chiqmadi. Birortasi men olaman, u men beraman deb bo'yniga olgandan keyin berish kerak. Berish kerak, unga o'tadi qarz. U janozani o'qitib yuborishlik, men beraman bo'ldi deb turib ertasiga tanomaslik bo'lmaydi. Janozani ustida da'vo qilyaptimi? Qancha ekanligini, hujjatini ko'rsatyaptimi? Demak, men olaman degan odamni bo'yniga o'tadi. Shu odam berish kerak bo'ladi. Hech kim men beraman deman. O'ylab ko'raylik-chi, biz orqamizda ham bormi deyapti mard. Biz orqamizdan qarzimiz uzib beradi-yo. Oqibat shunchalik ko'tarilib ketdi. Siz oldingizda ha-ha, lekin orqangizda siz birov bir dinga olmayapti. Ya o'lganingizdan keyin ayniqsa bo'ldi, o'ldi, ketdi, biz endi o'z javob beradi deyilyapti. Oxiri o ayollar tomonidan bir deraza ochilib, domla janozani o'qing, men beraman degan bir ayollardan nido chiqdi. Domla janozani o'qing, janozasiz ko'milib ketmasin. Shunda bu ayol kim? Kimsiz? Siz nimaga bo'yningizga olyapsiz? Shu odam bilan bir yostiqqa bosh qo'ygan, bizni hayotimiz chiroyli bo'lsin deb, bizni kamlik, ko'slik ko'rmasin deb, bolalari birovga muhtoj, birovdan kam bo'lmasin deb, shuncha qarz olib bo'lsa ham bizni chiroyli qaradi, bolalarimizga yaxshi e'tibor qildi. Men uni juft haloli ayoliman, men bo'ynimga olaman, janozani o'qing. Shunda haqdor, domla, bu ayol boshi bilan 3-4 ta farzandi bilan farzandini boqadimi, menga qarzini beradimi, qanday uddalaydi buni? Domla, ahli jamoat, sizlar guvoh bo'linglar. Men shu qarzimdan kechdim. Alloh uchun mana shu qarzimdan kechdim. Siz domla ertaga qiyomatda guvohlik berasiz-a? Qarzimdan kechdim dedi. Nimaga bu gapni gapiryapman? Hatto Alloh ham o'z oilasini nafaqasini, o'z farzandlarini nafaqasini chiroyli qiling, birovga muhtoj bo'lmasin deb oilasiga yaxshi parvo qilgan erkakning qarzlarini qiyomat kunida Alloh men rozi qilib qo'yaman deb haqdor. Alloh aytyapti.
oila parvar bo'lgan erkakni. O'z maishatini o'ylagan emas. Oila parvar bo'lib, farzandlarim yaxshi o'qisin, yaxshi odam bo'lsin, yaxshi tarbiya beray, ko'yni o'ksinmasin, birovga muhtoj bo'lmasin, yaxshi yesin, yaxshi ichsin, kasal bo'lganda qaratay deb qarz olib, qarz bo'lib qolgan va bera olmay, beraman deb o'tib ketgan odammi? Alloh qarziga men kafilman deb turibdi. Xudoy taolo shu insonni haqdorni qalbiga shunday hidoyatni soldi. Hali ayolni mardligini ko'rib, men qarzimdan kechdim dedi. Janoza o'qib bo'lgandan keyin mayyitni aka-ukalari hali haqdor bilan quchoqlashib ko'rishib, naman deganda qo'lingni olmanga tegizmagin. Qanday aka-uka bo'lding? Bir ayolchalik bo'lolmadilaring. Qanday aka-ukasizlar? Bir akani, bir ukani qarzini men beraman deyalmagan odamlar bilan, aka-ukalar bilan men qo'l berib ko'rishmayman deb chiqib ketdi. Qarang, bu shunday bo'lib ketdi, bugun faqat o'zimizni o'ylaydigan bo'lib qoldik. Faqat o'zimizni Alloh ko'rib turibdi. Agar siz birovga bir yaxshilik qilaman desangiz, Alloh sizga yaxshilik qilib qo'yadi. Faqat yaxshilikni xohlash kerak. Bugun biz musulmon bo'lib turib, bir-birimizga yaxshilik emas, yomonlik bo'lsa rohatlanadigan, zavqlanadigan bo'lib ketdik. Aziyat cheksa, qarz bo'lib qolsa, qiynalsa yo qamalib qolsa xursand bo'ladigan bo'lyapmiz bugun biz birodarlarimizni. Ular yaxshi bo'lib ketsa xursand bo'lmayapmiz. Bu illat, bu narsa qanday bizni qalbimizga o'rnashib qoldi? Haqiqatda shunday bo'lyapti. Qulaqlarda eshitib qolamiz. Qoraga falonchi qarz olib juda ahvoli tang shashdi pas. Juda hamma o'g'i minusga ketib shunaqa bo'pti. Mani bir gapimga quloq solmoqda. Ilija mazza qildim men deyapti. Haligini aziyat chekganda mazza qilyapti-da. Xudo saqlasin, ey birodarlar, bir birodarimizga bir aziyat yetsa, bir qiynalsa bizni ham qalbimiz qiynalsin. Uni bir joy og'risa bizni ham bir joyimiz og'risin. Biz faqat yaxshilikni xohlab, yaxshilik qilib o'taylik. Hal jazaul ihsani illa al-ihsan. Kim agar yaxshilikni ravo ko'rib, yaxshilik qilib olsa, albatta Alloh unga yaxshilik qiladi. Mayli undan qaytmasin, undan qaytishni umid ham qilmang. Ammo Alloh bor-ku, Robbimiz bor-ku. Bizni ko'rib turibdi-ku. Bir bandasiga yaxshilik qilsa, Alloh bizga yaxshilik qiladi. Biz Allohdan umidvor bo'laylik. Shuning uchun azizlar, mana shunday oqibat degan narsa, mu'minlar bir-biriga yordam degan narsa ko'tarilib ketyapti ichimizda, Xudo saqlasin.